Assalomu alaykum aziz do'stlar, siz ATH US kanaldasiz. Sizlar bilan men Shahzodbek. Bugungi video darsligimizda Adobe XD SS dasturini o'rganamiz. Ya'ni umumiy tanishib chiqamiz. Ushbu dastur agar sizda bo'lmasa, Telegram kanalim manzilini video ostida qoldiraman. Kanalga o'tib, bemalol dasturni ko'chirib olishlaringiz mumkin. Darsimizni boshlashimizdan oldin kanalimizga obuna bo'ling, ya'ni podpisatsiya tugmasini bosib qo'ying. Savollaringiz bo'lsa, kommentda qoldirishingiz mumkin. Agar video mavzusi yoqqan bo'lsa, bitta like bosib qo'yamiz. Bo'lmasa, biz darsimizni boshlaymiz. Xo'p, bo'lmasa Adobe XD dasturiga kiramiz. Adobe XD dasturiga kirganingizdan so'ng sizda mana shunday oyna hosil bo'ladi. Yo'q bo'lmasam shunga o'xshash. Ekranimizni yuqori qismiga e'tiboringizni qaratasiz. Bu yerda Welcome to Adobe XD, ya'ni Adobe XD ga xush kelibsiz. Ishni boshlash uchun videolarni tomosha qiling deyapti bu yerda. Agar siz ingliz tilini bilsangiz agar, bu yerda ingliz tiliga oid darslar bor. Ya'ni Adobe XD ga tezkor kirish ingliz tilidagi darslarni ko'rishingiz mumkin через internet. Agar internetingiz bo'lsa, ko'rishingiz mumkin. Endi ekranimizni quyi qismiga e'tiboringizni qaratasiz. Bu yerda start new design, ya'ni ishni dizayn yaratish uchun ishni boshlang deyapti. Bu yerda siz iPhone X nimasiga oid tayyor o'lchamdagi artboardlarni ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Mana do'stlar, bir necha artboardlar joylashgan. Xohlagan razmerdagi artboardni tanlab foydalanishingiz mumkin. Yo'q bo'lmasa iPad nimasiga oid razmeri, ya'ni o'lchamdagi artboardlar bir necha. Keyingisi web nimaga oid razmerli artboardlar. Keyingisi o'zingiz xohlagan o'lchamni kiritib artboard yaratishingiz mumkin. Misol uchun 500 ga 500 yaratsak ham bo'ladi. Lekin hozircha yaratmay turamiz. Endi ekranimizni chap tarafiga e'tiboringizni qaratasiz. Bu yerda Home, Add-ons, Cloud Documents, Shared with you, Manage link, Deleted, You Computer. Ya'ni bu yerda bo'sh sahifa degani, bu bo'sh sahifada mana shu nima turadi. Ya'ni oyna joylashgan. Add-onsda biz bir necha pluginlarni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Bularnidan ko'chirib bemalol foydalansangiz yoki bo'lmasam shunchaki eskiz OSS ham bo'ladi o'rganish uchun. Yuqorida bizda pluginslar joylashgan. Pluginning ustiga bosganingizda bir necha pluginlarni ko'rishingiz mumkin. Bularni ko'chirib bemalol foydalansangiz bo'ladi. I ko'chirilgan pluginlarni mana bu yerda biz ko'ramiz. Ya'ni turadi mana shu yerda browser, bu internet, bemalol xohlagan pluginni qidirib topsangiz bo'ladi. Endi keyingisi Cloud Documents, ya'ni mana shu Cloud Documents ga saqlangan fayllaringiz mana shu yerda turadi. Share you with you, ya'ni do'stlaringiz yoki tanishlaringiz yuborgan dokumentlarni mana shu yerda ko'rishingiz mumkin. Keyingisi deleted, siz udalet qilib tashlagan dokumentlarni mana shu yerda turadi. Hozircha siz udalet qilgan dokumentlar yo'q deyilyapti. You computer, ya'ni siz bir yangi dokument yaratgan bo'lsangiz yoki ishlagan bo'lsangiz, qayta ishlash uchun U computerdan foydalansangiz bo'ladi. Ya'ni computer disk ROM papkaga saqlanib qo'ygan bo'lsangiz, mana shu papkadan topib, ochib, qayta ishlasangiz bo'ladi. Mana shu narsa bu. Endi bo'sh sahifaga o'tamiz. Bu yerda biz ROM artboard yaratamiz. Misol uchun web dizaynga oid artboard yaratamiz. 1920 ga 1080. Yani buni kichiklashtirish uchun Ctrl Alt sichqonchamiz g'ildiragini aylantirgan holda amalga oshirsak bo'ladi. Ya'ni Ctrl Alt tugmalarini bosib turasiz va sichqonchani g'ildiragini aylantirsangiz uzoq yaqin qiladi. O'zingiz mana shularni xohlagan bir qismda joylashtirsangiz ham bo'ladi. Endi do'stlar, e'tiborimizni yuqori qismga qaratamiz. Bu yerda Adobe XD dasturi 3 rejimda ishlashini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni dizayn rejimida, prototip rejimida va ulash rejimida ishlaydi. Dizayn rejimida o'zingiz dizaynlar yaratasiz. Keyingisi do'stlar, ekranimizni chap tarafiga e'tiborimiz qaratamiz. Bu yerda bir necha instrumentlarni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni bu yerda instrumentlar paneli joylashgan. Birinchi instrumentimiz Select instrument hisoblanadi. Select instrumenti qanday vazifani bajaradi? Select instrumenti mana shu kompyuterimizda sichqoncha
qanday vazifani bajarsa agar select instrumenti ham mana shunday vazifalarni bajaradi. Keyingisi shakllar instrumenti, undan keyingisi text instrumenti, ya'ni text instrumentda biz text yozishimiz mumkin bo'ladi. Misol uchun oddiy artboard ustiga bir marta bosasizda salom deb yozib qo'yamiz. Mana do'stlar, va select instrumenti orqali buni kattalashtirishimiz mumkin yoki bo'lmasam kichiklashtiramiz, o'zingiz xohlagan razmerda qo'yishingiz mumkin bo'ladi. Yo'q bo'lmasam shunchaki sichqonchaning chap tugmasini bosib, bu yerdan delete qilib tashlasak ham bo'ladi. Endi keyingisi o'zimiz biron-bir keyingi instrumentimiz o'zimiz xohlagan shaklni yasashimiz imkonini beradi. Ushbu instrumentimiz o'zingiz xohlagan bir shaklni yaratasiz. Misol uchun aylanami, mana shunday shakllarni ham yaratsak bo'ladi. Buni ham udal etib tashlaymiz, bizga kerak emas bu. Delete etib tashlaymiz. Keyingi instrumentimiz artboard, ya'ni klaviaturadan unbox orqali ham amalga oshirsangiz bo'ladi. Buni ustiga bir marta bosganingizda ekranimiz o'ng tarafida bir necha razmerli, ya'ni o'lchovli artboardlarni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. iPhone, iPad, Watch, Android, Mobile, tablet yoki bo'lmasam shunga o'xshash artboardlarni ko'rishimiz mumkin. Agar biron-bir artboard kerak bo'ladigan bo'lsa, bu yerdan ustiga bir marta bos orqali yoniga qo'shimcha qilishingiz ham mumkin. Agar artboard kerak bo'lmasa, shunchaki o'sha artboardni ustiga sichqonchamiz chap tugmasini bosib, bu yerdan delete tashlash ham imkonimiz bor. Pastga e'tiborimiz qaratamiz, bu yerda panellar belgisini ko'rishimiz mumkin, ya'ni ushbu panel ustiga bir marta bosganingizda bu yerda yaratgan shakllaringiz yoki bo'lmasam biron bir fayllaringiz ro'yxat turadi, ya'ni tagma-tag. Buni ustiga tablitsa ko'rinishida keltirishingiz mumkin yoki bo'lmasam mana shunday katta ko'rinishda keltirishingiz mumkin buni ustiga bosish orqali. Keyingisi artboardlarni ko'rsatadi bu yerda bizda. Keyingisi pluginslarni ko'rishimiz mumkin ekan. Endi sizlar bilan qiladigan ishimiz ekranimizda o'ng tarafida joylashgan oyna bilan tanishish bo'ladi. Ya'ni ushbu oyna bilan hozir biz bu yerda biron bir shakllar chizib, amallarni mana shu oynada bajaramiz. Keling, misol uchun to'rtburchak shaklini chizamiz. Mana bunday ko'rinishda. Undan select instrumentini tanlaymiz-da, artboardni ustiga bir marta bosib alt tugmasini bosgan holda yonga siljitadigan bo'lsak, bundan kopya ko'chirishimiz mumkin bo'ladi. Birinchi artboardimizni g'ideta 45 gradusga aylantiramiz, ya'ni shunchaki select instrument orqali ham aylantirsangiz bo'ladi yoki bo'lmasa mana bu yerda ham ko'rishimiz mumkin. Mana do'stlar, 45 -45 deb yozsa agar, mana shu razmer kelib chiqadi. Keyingisini esa shunchaki 45, ya'ni +45 bo'ladi bu. Mana bunday ko'rinishda. Endi select instrument orqali bularni birlashtiramiz. Hozir sizlar bilan qilayotgan shaklimiz yurakcha shaklini bajaryapmiz. Keling, birinchi artboardni belgilaymiz-da, bu yerdan biz buni ustiga bir marta bosamiz, ya'ni burchaklarini qiya qilib olishimiz uchun. Ya'ni mana bunday holatda. Misol uchun keling 123 qilamiz. Keyingisini esa mana bunday holatda aylantiramiz. Mana keyingi artboardni ham mana shunday shaklga keltiramiz. Buning uchun buni ustiga ham bir marta bosamiz va aylantirib olamiz. Bunga o'zingiz raqam kiritsangiz ham bo'ladi yoki bo'lmasam shunchaki sichqoncha bilan ya'ni belgilaysizda, tepaga qarab tortadigan bo'lsangiz agar, mana bunday shaklga keltirishingiz mumkin. Mana ko'rib turganingizdek yurakcha shaklini berdi. Bu yerda bizda hozir ikkita artboard joylashgan. Endi buni bitta qilishimiz uchun sichqoncha bilan shunchaki belgilaymizda, bu yerdan ushbu nomamizni ustiga bir marta bosamiz. Bosganimizda bizda bitta shaklni beradi bu. Endi bunga rang bermoqchi bo'lsak, bu yerdan rang berishimiz mumkin. Buni ustiga bir marta bosamiz. Solid color, ya'ni bitta rang, bir xil rang bersangiz agar, mana shunday. Faqatgina qizil rang. Agar linear gradient qiladigan bo'lsangiz agar, mana bunday rang bersangiz ham bo'ladi. Ya'ni ikki xil qo'shilish, ya'ni shaffoflashib boshqa rangga o'tib ketish bo'ladi. O'zingiz tushunib turibsiz.
keyin rangni belgi misol uchun mana ko'k rang o'zgartirmoqchi bo'lsangiz mana bu yerdan ko'k rangni ustiga bir marta bosasiz va o'zgartirasiz. Misol uchun qizil qilamiz. Keyingisini ustiga mana buni ustiga bir marta bosamizda va ikkinchi rangni kiritamiz bu yerda. Mana do'stlar. Yo'q bo'lmasam border o'rnatishimiz ham mumkin. Yo'q bo'lmasam olib tashlasimiz, olib tashlashimiz ham mumkin bo'ladi. Agar buni ustiga bosib bir marta rang kiritadigan bo'lsak, bu yerda border aga yaqinroq qilib qaradigan bo'lsak, e'tiboringizni qaratasiz. Burchak qismida qizil rangni ko'rishimiz mumkin. Yo'q bo'lmasam ko'k rang. Bu border deyiladi. Agar olib tashlamoqchi bo'lsangiz, shunchaki bu yerdan belgichani olib tashlaysiz va shakldan borderni olib tashlashimiz mumkin. Yo'q bo'lmasam borderni qalinlashtirishimiz ham mumkin bo'ladi. Mana razmerini ko'rib turibmiz. Bu yerdan mana bunday holatda kattalashtirsangiz ham bo'ladi. Va bunga ham rang kiritsa bo'ladi. Boya aytib o'tganimdek. Endi artboardni tanlaymiz. Bu yerdan esa ko'rinish darajasini pasaytirsangiz ham bo'ladi, ya'ni shaffoflik xohlasangiz mana bunday ko'rinishga keltirasiz, yo'q bo'lmasam 100% qiladigan bo'lsangiz to'liq ko'rinishda ko'rishingiz mumkin bo'ladi. I joylash manualni joylash, avto joylash bor, manualni joylash bor, ya'ni joylashtirib chiqsangiz bo'ladi. Avtoga qo'yib qo'yamiz uni. Keyingisi tayyor sozlamalari bor, ya'ni mana bunday rejimda ishlaydi, shakllarga tayyor malarni berishingiz mumkin. Bu yo'nda shadow, ya'ni soyani ko'rishimiz mumkin. Agar soya bermoqchi bo'lsangiz, shunchaki buni ustiga bir marta bosasiz va qora shakldagi soyani bersak, bu yerdan razmerini, ya'ni kiritishimiz kerak bo'ladi. Mana do'stlar, ko'rib turganingizdek, shaffof ko'rinishda soya bersangiz ham bo'ladi, yo'q bo'lsa aniq ko'rinishda ham. Bu yerdan qaygacha kerak bo'lsa, shuncha joygacha nima qilishingiz mumkin. Pastga tushadigan bo'lsa agar o'sha bu yerda blur, ya'ni background blur deyiladi orqa fon nimasini. Mana do'stlar, ko'rib turganingizdek, Adobe XD bilan ham qisqacha tanishib chiqdik. Ushbu darsligimizdan siz biror narsani o'rgangan bo'lsangiz, videoga like bosishni unutmang do'stlar. Sizlar bilan men Shahzodbek keyingi darslarimizda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling.